psixologik salomatligida muammo yuzaga kelganligi sababli qandaydir startga chiqishdan bosh tortgan sportchilar bo'ldi. Hayotida ro'y beradigan stresslarga bardosh bera olishi va hayotiy muammoli vaziyatlardan travmasiz chiqib keta olish ko'nikmasi. Aynan musobaqadan bir necha kun oldin olib kelishadi va psixologik tayyorgarlik bering bolani degan fikr bilan. Va eng katta xato mana mana shu. Va har qanday sport g'alaba va mag'lubiyatlardan iborat. Har qanday mag'lubiyat bu signal degan. Va o'sha signal o'zi bilan qandaydir message beradi-da, qandaydir xabar beradi. Bo'ldi, hammasi tamom degan emas. Ya'ni mag'lubiyatning ortida ham hayot bor. Assalomu alaykum. Men ismim Akobir, familiyam Abdullayev. Sport psixologiman. Bugun bevosita shaxmatda psixologik tayyorgarlik va shaxmatchilarga sport psixologi qanday tavsiyalar berishi mumkin va umuman psixologiya va shaxmatni orasidagi bog'liqliklarni bir muhokama qilishga harakat qilamiz. Demak, birinchi navbatda umuman olganda zamonaviy professional sportda ilmiy yondashuv haqida gapirmoqchiman. Bugungi kunda butun dunyo bo'yicha 300 ga yaqin ilmiy tadqiqot markazlari bor. Bu ilmiy tadqiqot markazlar aynan sport ijrosi o'sha sport performance deymiz, sport ijrosini samaradorligini oshirishga tibbiy, psixologik va boshqa omillarni ta'sirini o'rganadigan shunday maxsus ilmiy tadqiqot markazlari bor. Tasavvur qiling, butun dunyoda 300 dan ortiq shunday, balki ayrim joylarda laboratoriya, balki bo'limlar bo'lishi mumkin. Bu olganda zamonaviy professional sport bu endi ilmiy xususiyat kasb etmoqda. Qayerda, qachonki ilmiy muayyan yondashuv bo'ladigan bo'lsa, shunda o'sha sportda katta natijalarga erishish ham ehtimoli oshaveradi. O'z navbatida psixologiya, sportdagi psixologiya, psixologik tayyorgarlik masalasi yoki shaxmatdagi psixologik tayyorgarlik masalasi birinchi navbatda ham ilmiy yondashuv, ham professional yondashuv ga olib keladi bugungi kunda. O'zi umuman olganda zamonaviy professional sportda sport tayyorgarligini shunaqa 5ta yo'nalishi bor va bu 5ta yo'nalishni ayrimlar inkor etishadi. Ayrim sport turlarida men bu yo'nalish yo'q, bunda bor deb. Hozir birinchi navbatda sanab o'tamiz bu 5ta yo'nalishni. Birinchisi jismoniy tayyorgarlik deylik. Har qanday sportchi muayyan jismoniy tayyorgarlikka ega bo'lish kerak. O'sha sport yuklamasini uni tanasi ko'tara olish uchun. İkincisi bu taktik ve üçüncüsü texnik tayyorgarlik. Taktik texnik tayyorgarlikni bir-biridan biz farqlab olishimiz kerak. Texnik tayyorgarlik muayyan ma'noda qaysidir bir elementar xatti-harakatlar bo'ladigan bo'lsa, taktik tayyorgarlik bu qandaydir musobaqaga, o'sha musobaqani bir ko'l deb tasavvur qiladigan bo'lsak, musobaqani boshidan oxirigacha sportchini shunday ko'lni bu tomonidan kirib, u tomonidan chiqquncha bosib o'tadigan yo'li suzib o'tadigan yo'lini yoki u yuradigan to'liq musobaqa xaritasini chizib olish bu sportda bevosita taktik tayyorgarlik deyiladi. Endi keyingi masala bor. Psixologik tayyorgarlik. Demak, jismoniy tayyorgarlik, taktik tayyorgarlik, texnik tayyorgarlik va psixologik tayyorgarlik. Psixologik tayyorgarlik ayniqsa biz ozgina ilmiy izlanish qilishga harakat qilganimizda sport turlarida juda ko'p sport turlarida ilmiy asoslar berilgan va juda ko'p sport turlarida psixologik tayyorgarlik inkor etilmaydi, lekin shaxmatda psixologik tayyorgarlik masalasida shunday paradoksal holat bor ekan. Shaxmatchilar o'zi psixologik, mental jihatdan kuchli bo'lishadi. Ularni o'zi sportni o'zi psixologik tayyorgarlik degan shunday fikrlar bor ekan va biz bu fikrlarni muayyan ma'noda inkor etamiz yoki qo'shilmaymiz desa ham bo'ladi. Chunki psixologik tayyorgarlik shunchaki mental tayyorgarlik emas. Psixologik tayyorgarlik faqatgina intellektual fikrlardan iborat emas. Psixologik tayyorgarlikda boshqa sohalar, boshqa omillar ham ishlaydi, boshqa omillar ham bor. Va biz sanashda davom etamiz va oxirgisi zamonaviy professional sportda yana qaytaramiz. Jismoniy tayyorgarlik, taktik tayyorgarlik, texnik tayyorgarlik, psixologik tayyorgarlik va sportchini salomatligi. Sportchini sog'lomlashtirish va professional sportda bitta narsani yaxshilab bilishimiz kerak. Havaskor sport bilan professional sportni shunday o'ziga xos farqi bor-da. Havaskor sport ko'p holatda
birinchi navbatda o'sha bo'sh vaqtni mazmunli o'tkazish, qandaydir insonni o'zini, umumiy qandaydir ahvolini, salomatligini tiklash maqsadida shug'ullaniladi. Lekin professional sport aksincha. Professional sportda sportchi etilik kerak bo'lsa sog'lig'idan ham voz kechishiga to'g'ri kelishi mumkin. Va eng asosiy farq shundaki, havaskor sportda biz sog'lig'imizni tiklash uchun shug'ullanadigan bo'lsak, professional sportda biz bevosita sog'lig'imizdan ayrim joylarda voz kechamiz. Va professional sportdagi yuklamalar bizni sog'lig'imizga ayrim joylarda jiddiy zarar yetkazishi ham mumkin. Misol uchun shaxmatga qaytamiz. Sog'lik va shaxmatchini bir farovonligi haqida aytadigan bo'lsak va sog'lig'ini qanday yo'qotishi mumkin? Shaxmatchi shunday stolda oldida o'tirib, shaxmat donachalarini yoqa-boyqa o'tkazib ham qanaqasiga sog'lig'ini yo'qotishi mumkin yoki sog'lig'iga xavf bo'lishi mumkin? To'g'ri, misol uchun aytaylik, boks yoki qandaydir jang san'at turlarida yoki futbol kabi sport turlarida, jamoaviy sport turlarida qanday travmalar olish mumkinligidan bizga xabarimiz bor. Lekin shaxmatda nima bo'lishi mumkin sog'liqqa zarar yetkazadigan va professional sportda? Birinchi navbatda shaxmatchilarni, professional darajadagi shaxmatchilarni bilamiz, kuniga 7-8 soat, 10 soatlab shunchaki qimirlamasdan shaxmat taxtasini yonida kunini vaqtini o'tkazishi mumkin. Va inson tabiatan faol bo'lish kerak. Va bu tabiatan faollikka biz qarshi boryapmizmi? Va bizda o'z navbatida muayyan organizmimizda, fiziologiyamizda muayyan destruktsiyalar, ya'ni buzilishlar yuzaga kelishi mumkin. Va bu muntazam davom etadigan bo'lsa, shuning uchun o'sha oxirgi yo'nalish sportchini sog'lomlashtirish masalasi, sportchini sog'lig'i bo'yicha alohida tayyorgarlik olib borilishi juda muhim ahamiyat kasb etadi. Endi psixologik tayyorgarlikka qaytamiz. Psixologik tayyorgarlik o'zi nima, qayerdan boshlanadi va shaxmatda psixologik tayyorgarlik qanchalik muhim va buni ilmiy asoslari bormi degan masalaga oydinlik kiritishga harakat qilamiz. 19-asrda 2-chi jahon chempioni Emmanuel Lasker, jahon chempioni bo'lgan shaxmatchilardan biri bo'lsa kerak, balki eng uzoq chempionlikni ushlab turgan sportchi aynan Emmanuel Lasker bo'lsa kerak, 27 yil davomida jahon chempionligini ushlab turgan. Va aynan psixologik shaxmatda psixologik yondashuv Emmanuel Laskerni nomi bilan bog'liq. Va juda ko'p olimlar, jumladan shaxmatda psixologik tayyorgarlik nomli alohida katta kitob yozilgan, muallifi adashmasam Krogius tomonidan yozilgan va shunda juda ko'p fikrlar keltiriladiki, aynan Emmanuel Lasker shaxmatda psixologik tayyorgarlik muhimligini birinchi navbatda ko'rsatib bergan sportchi ekanligi ilgari suriladi. Ikkinchidan, psixologik yondashuvni amalga oshirib, o'z raqiblarini mag'lubiyatga uchratgan shaxmatchi sifatida fikr yuritiladi. Endi psixologik yondashuv nima? Emmanuel Laskerni psixologik yondashuv qanday bo'lgan? Demak, birinchi navbatda shaxmatda psixologik tayyorgarlik sportchini muvaffaqiyatini ta'minlashi mumkin. Va biz aytmaymiz, psixologik tayyorgarlik qilinadigan bo'lsa, bo'ldi, u sportchi chempion bo'lib qoladi degani emas. Zamonaviy professional sportda mana shu beshlik ishlashi kerak. Shularni hammasi birgalikda sportchini mushtini musht qiladi. Shularni hammasi sportchini umumiy sport formasini mukammal holatga keltiradi. Qaysidir bir chiqib qoladigan bo'lsa yoki e'tiborsiz qoldiriladigan bo'lsa, aynan o'sha tomondan sportchi qandaydir muammolarga uchrashi va oxir oqibatda umumiy sportchining muvaffaqiyatsizligiga sabab bo'lishi mumkin. Bizning holatimizda psixologik tayyorgarlik ham muhim bir komponent ekanligini tushunishga va tushuntirishga harakat qilamiz. Va Emmanuel Laskerni yondashuv, o'sha psixologik yondashuv qanday bo'lgan va Krogius tomonidan mashhur psixolog olim, o'zi ham grossmeister bo'lgan, rossiyalik adashmasam doktor, professor psixologiya bo'yicha va o'zini ilmiy asoslangan texnikalar asosida jahon chempioni tayyorlagan olim tomonidan berilgan fikrlar. Psixologik yondashuv qanaqa? Demak, birinchi navbatda raqibni psixologik qanday xususiyatlarga ega ekanligini o'rganish. Psixologik yondashuvni birinchi tamoyil desa ham bo'ladi. Ikkinchisi, raqibga iloji boricha noqulay, psixologik jihatdan noqulay, birinchi navbatda shaxsga va undan keyin sportchiga aylanish
psixologik yondaşuvni eng asosi sanaladi. Siz psixologik jihatdan raqibga qanchalik noqulay insonga va keyingi holatda siz qanchalik raqibga noqulay sportchiga aylanadigan bo'lsangiz, shunchalik siz psixologik jihatdan umuman musobaqani g'olib bo'lish ehtimolini o'zingiz uchun oshirib olasiz. Psixologik tayyorgarlik bir tomondan umumiy sportchini muvaffaqiyatini, sportdagi yutuqlarini oshishiga yordam berishi mumkin. Va bundan boshqa yana ko'plab texnikalar bor, albatta psixolog bilan muhokamada biz buni mijoz bilan sport psixologi bu masalani juda ko'p seanslar birgalikda faoliyat orqali amalga oshirilishi mumkin va qandaydir natijalarni yaxshilashi mumkin. Va yana bitta narsani unutmaslik kerak, ko'p sportchilar ko'p holatda yosh sportchilarning ota-onalari bolani olib kelishadi sport psixologiga. Necha marta kelish kerak? Yoki nechta seans kerak bo'ladi? Yoki aynan musobaqadan bir necha kun oldin olib kelishadi, bu psixologik tayyorgarlik bering bolani degan fikr bilan. Va eng katta xato mana shu. Sport psixologi bo'ladimi yoki boshqa professional psixolog bo'ladimi? Psixologiya bu sehrli tayoqcha emas. Va shu narsani anglab yetish kerak. Har qanday fikrlar bizni xotiramizda bo'lishi mumkin, lekin ongimizda yetarli darajada tahlil qilinmagan, har qanday fikr emotsional darajada anglanilmagan, tushunilmagan va o'sha emotsiyalar, fikrlar bizni tanamizda namoyon bo'lishi har doim ham juda tez kechavermaydi. Zamonaviy professional sportdagi boshqa tayyorgarlik yo'nalishlari, uzoq yillar mashg'ulotlar, aniq texnikalarni talab etgani kabi psixologik tayyorgarlik ham sportda, jumladan shaxmatda ham psixologik tayyorgarlikni oshirish uchun albatta vaqt kerak bo'ladi. Misol uchun biror bir sportchi 10 yil davomida taktik, texnik, jismoniy tayyorgarlik bilan shug'ullandi, uni sog'lig'i mukammal darajada, muntazam ravishda etilik, o'zining sog'lig'i ustida qayg'uradi, sog'lig'ini ustida ishlaydi, muammo yo'q. Lekin birinchi marta psixologik tayyorgarlik haqida u hozir eshitdi va psixologik tayyorgarlik unga kerakligini hozir aniqlashdi. Musobaqaga 2 kun yoki 1 oy qoldi. Sport psixologiga olib kelish va sportchini psixologik tayyorgarligini oshirib berish degan bir talab qo'yish, bu narsani so'rash umuman mantiqqa zid. Chunki bu narsa misol uchun jismoniy tayyorgarlik juda yaxshi, lekin taktik texnik tayyorgarligi umuman yo'q sportchini shunda olib kelib, bir kunda yoki bir oyda uni taktik texnik mahoratini oshirib qo'yishni iloji bo'lmagani kabi, xuddi shunaqa psixologik tayyorgarlik umuman yo'q, psixologik tayyorgarlik haqida umuman o'ylab ko'rilmagan, murabbiy ham bu haqida gapirmagan, hech kim sportchiga bu haqida ma'lumot bermagan, lekin bugun sport psixologini oldiga olib kelib, sportchini psixologik tayyorgarligini oshirish haqida so'rov bu mantiqqa zid. Chunki boshqa sport tayyorgarlik yo'nalishlari kabi sport psixologik tayyorgarlik ham vaqt, mashaqqatlar, tahlil va o'z navbatida aniq texnika, aniq yo'nalish, aniq strategiyalarni talab etishi mumkin. Sport psixologik tayyorgarlik nafaqat sportchini, ayniqsa shaxmatchilarni umumiy sport tayyorgarligini oshirib, uni sportdagi natijalarini oshirib berishga xizmat qilishi mumkin va sport psixologik tayyorgarlikni eng asosiy maqsadi va vazifasi ham shu deyishimiz biroz noto'g'ri bo'ladi. Chunki psixologiyada, ayniqsa gumanistik psixologiyada bizda shunaqa tamoyil bor. Asosiysi inson. Har doim markazda inson. Va biz sportchini insonligini unutmasligimiz kerak. Sportchini shaxs ekanligini unutmasligimiz kerak. Sportchini o'zini boshqa ehtiyojlari bo'lishi mumkinligini unutmasligimiz kerak. Sportchi ijtimoiy mavjudot sifatida, ijtimoiy hayotda o'zini o'rniga ega bo'lishi va o'sha ijtimoiy munosabatlarni to'g'ri qura olishi, ijtimoiy munosabatlardagi qandaydir yoqimsiz holatlarni o'zidan o'tkaza olishi ham muhim ahamiyat kasb etadi. Va biz nimaga boryapmiz? Psixologik salomatlik tomonga boryapmiz. Demak, sportchini muvaffaqiyat o'z yo'liga, aytaylik, oladigan o'sha oltin medallari o'z yo'liga. Lekin uni musobaqalardan keyingi hayoti ham bor. Va musobaqalardan keyingi hayoti deganda bitta narsani shu joyda eslatib o'taman. Sport
va har qanday sport g'alaba va mag'lubiyatlardan iborat. G'alaba bo'lursa, faqat g'alaba ketidan g'alaba bo'lursa, sportchi etilik tobora yuqorilashib, natijalaridan mamnun bo'lib ketaverishi mumkin. Lekin shunday holat borki, o'sha mag'lubiyatlar bilan ham ishlashni o'rganish kerak. Va sport psixologi bevosita mag'lubiyatni qabul qilish, tan olish, mag'lubiyatdan keyingi hayot masalasida bevosita sportchilarga yordam berishi mumkin. Chunki shu joyda bilishimiz kerak, balki sportchilar agar bu videoni ko'radigan bo'lsa, albatta sport g'alaba va mag'lubiyatdan iborat va sportchilarimiz har doim nazarda tutish kerak. Mag'lubiyatmi? Bu ikkita narsa. Har qanday mag'lubiyat bu signal degani. Va o'sha signal o'zi bilan qandaydir message beradi-da, qandaydir xabar beradi va o'sha xabarni shunchaki qabul qilish kerak va bu xabar katta ehtimol bilan nimandir o'zgartirish kerak degani, boshqa narsa emas. Va ikkinchi signal hayot tugadi degani emas. Bo'ldi, hammasi tamom degani emas. Ya'ni mag'lubiyatni ortida ham hayot bor. Shu narsani anglashimiz kerak. Va ko'p holatda sportchilar nafaqat shaxmatda shu signalni anglasha olmaydi va shu signal bilan kelishib keta olmaydi, uni bag'riga bosa olmaydi va umuman buni signalligini ham bilmaydi. Ko'p holatda bir dahshatli hayotiy bir holat yuzaga keldi degan fikrda bo'ladi va shu narsani o'zgartirishga ham bevosita sport psixologi yordam berishi mumkin. Sport hayotidan tashqari uni psixologik salomatligi borligi masalasiga sekin yaqinlashamiz. Va psixologik salomatlik nima o'zi? Psixologik salomatlik insonni hayotidan qoniqishi, hayotida ro'y beradigan stresslarga bardosh bera olishi va hayotiy muammoli vaziyatlardan travmasiz chiqib keta olish ko'nikmasi va kerakli vaziyatlarda o'ziga to'g'ri g'amxo'rlikni amalga oshira olish ko'nikmasi va bundan tashqari muammoli vaziyatlardan, stressli vaziyatlardan, psixologik murakkab vaziyatlardan insonni bizni holatimizda sportchini sog'lom shunday kurashish strategiyalari bilan chiqib ketishini o'rgatuvchi omil desa ham bo'ladi va bu yerda ham sport psixologi yordam berishi mumkin. Va shunday strategiyalar joyi kelganda aytib ketish kerak, har qanday sportchida bo'lish kerak. Ya'ni sportchi ham odam, sportchi degani katta-katta muvaffaqiyatlarga erishyapti degani unda psixologik salomatlikda muammo bo'lmaydi degan va'dani hech qayerda hech kim bermagan. Va shu narsadan har doim ogoh bo'lish kerak. Bitta holat, misol uchun Parijdan oldingi olimpiadada butun dunyo olimpiadaga borishdan oldin nimani boshdan kechirdi? Shunday butun dunyo shunday xavotirda qop ketdi. Asosiy sabab o'sha COVID-19, insonlar uyiga, bitta xonaga shu qamalib yashashga majbur bo'ldilar va shu holat insoniyatda desa ham bo'ladi, shunaqa jiddiy psixologik muammolarni rivojlanib ketishiga sabab bo'ldi va bundan sportchilar ham bebahra qolgani yo'q. Va o'sha Parij olimpiadasi emas, undan oldingi 21-yilda o'tkazilgan, kechiktirilib o'tkazilgan olimpiadani eslaydigan bo'lsak, aynan shu olimpiadada juda ko'plab sportchilar aynan o'zini psixologik salomatligida muammo yuzaga kelganligi sababli qandaydir startga chiqishdan bosh tortgan sportchilar bo'ldi. Ayniqsa AQSh terma jamoasida juda ko'p bo'ldi, yoki Yevropa terma jamoalarida, yoki o'zini mag'lubiyatini psixologik tayyorgarlikda yoki psixologik salomatligidagi muammo bilan izohladi. Men psixologik salomatligimda muammo bordi, mental health problems deydi. O'sha holatlar yuzaga keldi va shuning uchun men startga chiqmadim, shuning uchun men musobaqalarga bora olmadim, shuning uchun yaxshi treningovka qila olmadim, shuning uchun etilik men g'alaba qozona olmadim degan asosiy izoh bo'ldi. Va bu nima? Psixologik salomatlik sportchini umumiy sport natijalariga ta'sir qilishini butun dunyo aynan o'sha paytdan boshlab ko'rdi. Sport psixologiya qayerda yordam berishi mumkin va umuman sportchini psixologik tayyorgarligi yaxshi bo'lishi qanday holatda sportchiga qo'l kelishi mumkin va sportchini psixologik salomatligi yaxshi bo'lishi qanday holatlarda sportchiga yordam beradi degan fikrga yana bir eng katta isbot
Bugün kunda yani boshida aytdik, ilmiy yondashuvlar bor va sport tobora ilmiylashib bormoqda. Shuncha butun dunyoda 300 ga yaqin sport ilmiy markazlari bor va u yerda psixologik tayyorgarlik va boshqa tayyorgarlik yo'nalishlarida sportchilarning sport natijalarini oshirish bo'yicha olimlar bosh qotiryapti va shunday vaziyatda ular olgan natijalar asosida sportchilarning natijalari oshib boradi. Sportchilarga ilmiy ilm fan yangiliklaridan foydalanib o'zlarini natijalarini yaxshilash o'rgatilmoqda. Va bu bo'yicha konkret ishlar olib borilyapti butun dunyoda. Va shuning uchun raqobat ham kun sayin oshib boryapti. Har bir sportchini eng katta, ya'ni oliy darajadagi, professional darajadagi elit sportchilar deymiz. O'sha elitni sportchilar bugungi kunda eng ko'p nimadan xavotir oladi? Raqobatdan xavotir oladi. Kecha chempion bo'lgandi va bugun yana o'sha musobaqaga keldi. Ko'radiki, o'zidan ko'ra kuchliroq tayyorgarlikka ega bo'lgan sportchilar bor. O'zidan ko'ra mahoratli sportchilar bor. Va shunday vaziyatda ularni eng katta bezovta qiladigan holat bu xavotir. Xavotir nima? Xavotir nimaning obyekti? Qaysi fan sohasida ko'rib chiqiladi? Bu psixologiya. Sportchi o'z navbatda o'zini emotsional intellekti bo'yicha, emotsiyalarini boshqarish bo'yicha psixolog bilan ishlaydigan bo'lsa, mayli psixolog bilan ishlamasin, shunchaki shu sohadagi psixologik ta'limini yaxshilaydigan bo'lsa, psixologik bilimlarini yaxshilaydigan bo'lsa va bundan xabardor bo'ladigan bo'lsa, o'zini hissiyotlari uni boshqarib qo'yishiga yo'l qo'ymaydi. Aytaylik, sportchi qandaydir musobaqa boshlandi, unda juda kuchli qandaydir tayyorgarlik bor va o'z navbatida juda kuchli xavotir bor. Bu yerda juda kuchli xavotir, juda kuchli tayyorgarlikni yo'qqa chiqaradi. Va shu jarayonda xavotir hammada bo'lishi mumkin, hayajon hammada bo'lishi mumkin va shunday vaziyatda nazorat qilinadigan, boshqariladigan xavotir va hayajon hech qanday ta'sir qilmaydi va sportchi o'zini har tomonlama mahoratini to'liq namoyon etishi mumkin. Hayajon, xavotir, turli salbiy emotsiyalar ustunlik qilgan vaziyatda sportchi emotsiyalarini girdobiga tushib qolishi mumkin. Shuning uchun aynan emotsional jihatdan ham sportchini tayyorlash muhim va bu sportchini psixologik tayyorgarligiga kiradi va emotsional tayyorgarlik yaxshi bo'lish uchun sportchining sog'lig'i ham yaxshi bo'lishi kerak. Yana bir eng muhim holat bu yoshlar sport psixologik tayyorgarligi masalasida bo'ladi. Umuman olganda sportchini sport tayyorgarligiga va sport natijalariga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan eng muhim 3 ta tomon bor. Birinchisi sportchining o'zi, ikkinchisi sportchining murabbiysi, uchinchisi sportchining ota-onasi. Xoh u o'sha kichik yoshdagi sportchilar bo'lsin, xoh u o'rta yoshdagi, xoh endi voyaga yetgan, o'zining yo'lini topib olgan, o'zini mustaqil hayotiga, sohasiga, yo'nalishiga ega bo'lgan sportchilarda ham xuddi shu 3 ta bir obyekt muhim ta'sir qiluvchi omil. Demak, sportchini o'zi bilan albatta o'zini boshqarish, o'zini idora qilish va psixologik o'sha coping strategiyalarini yaxshilash, psixologik bilimlarni oshirish bilan sportchini umumiy tayyorgarligini sport psixologik tayyorgarlik orqali yaxshilab borishimiz mumkin. Lekin murabbiy va ota-onalar ham o'z navbatida psixologik tayyorgarlikka ega bo'lish kerak. Psixologik tayyorgarlik nimaligini bilish kerak. Va katta ehtimol bilan mana shu video va shunga o'xshagan psixologik tayyorgarlikni oshiruvchi psixologik tayyorgarlik nimaligi, qanday qilib psixologik tayyorgarlikka ta'sir qilish mumkin va unga kimlar ta'sir qiladi degan savollarga ota-onalar va murabbiylar ham bundan xabardor bo'lish kerak, bu sohada ozgina izlanishni olib borish kerak. Chunki juda ko'p holatda bolani psixologik salomatligini ham va psixologik tayyorgarligini ham yo ijobiy yoki salbiy tomonga ketib qolishiga ota-ona va murabbiyni o'zi sabab bo'lishi mumkin. Va sababchi bo'lib qolmasligi uchun ota-onalar va murabbiylar ham psixologik tayyorgarlikka ega bo'lish kerak. Psixologik tayyorgarlik o'zi nimaligini bilish kerak. Sportchini psixologik tayyorgarligiga nimalar salbiy ta'sir qiladi va nimalar ijobiy ta'sir qilishi bo'yicha aniq tasavvurga ega bo'lish kerak. Nimalar sportchini hayajonini oshirib yuboradi va nimalar sportchini hayajonini normal holatga keltiradi. Shundan xabardor bo'lish kerak va bunday holatda umumiy qoida yo'q. Bunday holatda har bitta sportchi unikal
Çünkü her bir sporcu insan ve insanlar birbiriga o'xshamaydi. Hissiyotlari, umumiy hissiyotlar bo'lishi mumkin, lekin qaysi vaziyatda insonning qaysi hissiyoti ishlab ketishi, qaysi fikr aktual bo'lishi, o'sha hissiyot fikrlardan kelib chiqqan holatda xulq-atvorda qanday bu reaksiya bildirishini albatta o'sha sportchilarning yaqin kattalari ota-onalar, murabbiylar yaxshi bilishi kerak. Va sport psixologik tayyorgarligiga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan shu 3ta obyekt albatta sport psixologiyani bilish kerak. Ma'lumot bu tasavvurga ega bo'lish va kerakli ayrim bilimlardan foydalanish va ularni bevosita amaliyotga tatbiq etish shunchaki professional sportda professional yondashuvga olib keladi. Lekin professional sportda professional yondashuvni amalga oshirmaydigan bo'lsangiz, katta ehtimol bilan siz o'sha professional sport havaskor natijalarni ko'rsatib boshlaysiz. Professional sportda professional natijalarni ko'rsatib borish uchun esa professional sportda ham albatta professional yondashuvni amalga oshirish kerak. Bugungi kunda butun dunyo amalga oshirayotgan yondashuv ilmiy yondashuvni amalga oshirish kerak va ilmiy tasdiqlangan, ilm-fan allaqachonlar isbotlab bergan haqiqatlarni tan olish kerak, inkor etmaslik kerak va iloji boricha psixologik tayyorgarlikni aktualligini tushunish o'zi yetarli. Shundagina biz psixologik salomatlik, psixologik tayyorgarlikni ham chetda qoldirmaymiz va churib qo'ymaymiz va umuman olganda oxirgi bir xulosaviy fikrlar va maslahatlar sifatida ota-onalarimiz, murabbiylarimiz ko'proq ko'rsa kerak bu videoni. Albatta psixologik tayyorgarlik haqida biroz bo'lsa-da ozgina o'ylab ko'ring. İloji bo'lsa bu yo'nalishda o'zingiz ustingizda ishlang, o'qing, o'rganing va birinchi navbatda o'zingizni psixologik salomatligingizni yaxshilang. Chunki ota-onani va murabbiyni psixologik salomatligidagi muammolar, buzilishlar juda yuqumli, ayniqsa sportchiga juda yuqib qolishi mumkin. Agar sportchini psixologik tayyorgarligida muammo bo'ladigan bo'lsa, albatta psixolog bilan ishlash tavsiya etiladi. Endi yosh sportchilarni ayniqsa kichik yoshdagi sportchilarning ota-onalari, murabbiylari nafaqat psixologik bilimlarga, balki pedagogik bilimlarga ham ega bo'lishlari zarur. Va sportchilarga tavsiyamiz, sportchilar ham birinchi navbatda o'zining insonligini, unda hissiyotlar borligini va hissiyotlar, emotsiyalar unda sodir bo'layotgan qiyin, murakkab vaziyatlarni normal reaksiyasi ekanligini bilish kerak. Tan olish kerak, tushunish kerak. Ko'p holatda bizda ro'y berayotgan yosh sportchilarimiz ayniqsa mag'lubiyatlardan keyin yoki g'alabalardan keyin o'zida ro'y berayotgan emotsiyalarni tushunishmaydi, payqash olmaydi va o'sha emotsiyalar girdobida qolib ketishadi. O'sha emotsiyalar insonda sodir bo'lgan, u bilan sodir bo'lgan voqealarni normal reaksiyasi ekanligini bilish kerak va tan olish kerak. Va umuman olganda psixologik tayyorgarlik masalasi umumiy professional sport tayyorgarligi va shu professional sport tayyorgarligidagi professional yondashuvni bir bo'lagi ekanligini aslo unutmaslik zarur. Siz bilan sport psixologi Akobir Abdullayev bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat.